Biz jamoalarni bejizga sahnaga chorlaganimiz yo'q. Sababi navbatdagi shartimiz bevosita sahnaning o'zida bo'lib o'tadi. Bu qisqa savol-javoblar sharti va avvalgi mavsumlarimizda bo'lgani kabi savollarni jamoalar bir-biriga emas, balki hakamlar tomonidan qabul qilib olishadi. Savolni kimdan boshlaymiz? Marhamat. Ahmadjon Temurov. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Savol. 8 oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyog'i? Avrum 79 tayyor ekan. Savol 8 oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyog'i? 9-chi oyog'i. Ko'rgan ekansiz. Savol. A? Demak, Agrolife tayyor ekan, marhamat. Sakkiz oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyog'i? 40 oyog'ini qaysi biri suyuq oyoq? Yaxshi. Univer. Savol. Sakkiz oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyog'i? Chap oyog'i. Endi ko'p gap eshakka yuk deyilar-ku. O'sha qaysi eshakka og'irlik ko'p tushadi? Rahmat Xoliq. Hop. Texasdan eshitamiz. Savol 8 oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyoq? 8 oyog'ining 8 oyog'i bor, o'ng tarafdagi 10 oyoq, chap tarafdagi chap oyoq. Rahmat. Va fenomendan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savol 8 oyog'ini qaysi oyog'i 10 oyoq? Aka, qo'zi qorinining nechta qorni bor? Yaxshi. Mavluda Asqarxo'jayeva. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va hurmatli komandalar. Bilasizlar, so'nggi yillarda juda ham ayollar faollashib borishyapti. Futbol komandalarini tuzishsa ayollar terma jamoasimi yo erkaklar terma jamoasi chempionatga chiqadi? Ha, orzu emas, jahon chempionatiga. Jahon chempionatiga. Assalomu alaykum, apajon. Va alaykum assalom, xoliq. Futbol komandasidan ayollar terma jamoasi yoki erkaklar terma jamoasi jahon chempionatiga chiqadi, qaysi biri? Apa, menga qarang, men aftimga shu savol to'g'ri kelaman. Men bir qishloqdan kelyapman-da, apa. Futbol haqida aloqam yo'q-da. Ustoz kechiring, o'lizdagi Zidandan so'rang, men qayerdaman? Hop. Agrolife. Ayollar terma komandasi mı yoki erkaklar terma komandasi jahon chempionatiga chiqadi? Endi Maldapa, ayollar futbol o'ynash noto'g'ri-da, chunki ular 11 ta qiz bitta kiyimdagi yura olmaydi, bir-birini ko'ra olmaydi ular. Siz ham har kuni har xil kiyim kelyapsiz-ku, biz ko'rib yuribmiz-ku, opa. Hop, Texasdan eshitamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Xushko'rdik. Futbol komandalaridan ayol kishi terma komandalari bo'lsa yoki erkak kishi terma komandasi bo'lsa qaysi biri jahon chempionatiga chiqadi? 8-chi oyoq, 10 oyoq. Demak, 10 oyoq ayollar komandasi ekan. Siz improvizatsiya opa bu. Shartmas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fenomendan eshitamiz. Qizlar terma komandasi chiqdi shakli сразу. Futbol komandasidan ayollar terma jamoasimi yo erkaklar terma jamoasi jahon chempionatiga chiqadi? Ha, Muniz, Mo'lla opa ham zerikib qoldi shakli. Kvartirada joy bormidi? Yaxshi va Avrum 79dan eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Futbol komandalaridan ayollar terma jamoasimi yo erkaklar terma jamoasi jahon chempionatiga chiqadi? E? Bizda erkaklar terma jamoasi ham bormi? Unisini bilmadim-ku, lekin menimcha bizning jamoa bugun chiqa olmaydi, yo'q. Rahmat. Rahmat. Mavluda Asqarxo'jayeva, qarsagilar. Va Bekzod Komiljonov. Assalomu alaykum barchaga. Savolim hammalarni yoshligingizda
Katta bo'lsang tushunasan deyishardi. Katta bo'l deylar. Tushundinglarmi? Biz tushundik, mo'lda pa tushunmayapti. Ana, Texas. Katta bo'l deylar. Tushundinglarmi? Tushundi, tushundi. Ayollar terma jamoa chiqadi. Ben şuna yaptım, miyim de internet ye işle yaptım ama kokket yaptım da. Rahmet. Yaxşı. Ye işle yaptı internet. Hop, fenomenden. Selamun aleyküm. İştemiz. Yaşlı gille de katta bu sen çuna sen dişerdi. Katta bu değil, çün değil ama. Bizdagi emas ekspert to'g'rimi? Men QVZda rusdan, qozoqdan o'g'ilangan edalarga qarayiz. Agar qarayapsiz, men Texas jamoasi fondi qozoqcha ide bilan o'ynab yotibdi-ku. Ha, turishi ham qozoqchada, aka qaray. Rahmat. Univer. Assalomu alaykum, ustoz. Sen hali katta bo'lmading, hali chuman boshqasi chiqsin. Yo, men tushundim, siz tushunmayapsiz, nima yotdi? Hesap mı? Ya, saval. Yaşlıgı ile de, katta olsun çünesen dışarıda, katta bul değil, çün değil am. Hesap emezim mi? Ben çünüm, siz çünmüyor musun? Ben talan. Ana, indi hesap, rahmet, rahmet. Agrolife. Yaşlıgı ile de, katta olsun çünesen dışarıda, katta bul değil, çün değil am. Endi bekiz degan yoshligimda 2008-9-yillarda sizni qizingizni ko'rganman-da, cho'rni beli oq qora televizorlarda. Keyin shu televizordan bo'lsa kerak dedim, lekin hayotda bu yerga kelyapman, baribir. Rahmat. Va, adashmasam, bormi? Ay, Yesayir. Yoshligingizda katta bo'lsang tushunasan deyishardi. Katta bo'ldinglar, tushundinglarmi? Endi kap-katta odam bu bizdan so'ramaysiz-ku, shunday. Ya. Rahmat. Rahmat. Bekzod Komiljonov qarsagilar. Ana endi esa savol berish navbati Dilmurod O'rinovga. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Ruxsat bersizlar bugun savol men QVZ chorak finalining oxirgi o'yini ekan, shuning uchun jamoalar bilan sal o'rtani ochiq qo'ymoqchi edim orani. Shunga savol o'zim haqimda bermoqchiman. Xo'p, savol. Bilganlar meni QVZda osmondagi bolalar jamoasida o'ynagan deb bilishadi. Bilmaganlar quruvchi yoki prodyuser deb bilishadi. Sizlar qanaqa bilasizlar? Mani ham javobim bordi, mali, Ali. Sizni eshitmayman. Agrolar. Bilganlar meni yo'q, oroni ochib qo'yamiz, a bo'ldi. Bo'ldi. Maylimi, savol bersang. Bilganlar meni QVZda osmondagi bolalar komandasida chiqqan deb bilishadi. Bilmaganlar quruvchi yoki prodyuser deb bilishadi. Siz qanaqa o'ylaysiz? Aka, qo'lingiz ma'na qilingda. Shunarli. Rahmat. Univer. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bilganlar meni QVZda osmondagi bolalar komandasida chiqqan deb bilishadi. Bilmaganlar quruvchi yoki prodyuser deb bilishadi. Sizchi? Men bilmasdim, lekin kechirasiz, hozir men eshitib qoldim, Ali aka chiqdilar, o'rang ochiq qilib olaylik dedilar. Aralaringizga bir gap bo'lganmi yo'qmi? Rahmat. Rahmat. Texasdan eshitamiz. Kesli. Bilganlar meni QVZda osmondagi bolalar komandasida chiqqan deb bilishadi. Bilmaganlar prodyuser yoki quruvchi deb bilishadi. Sizchi? Ot Bekzat aka, mana bu kishini tushunmadim-da men. Fenomen. Aurum 79.
Bilganlar meni qivizida osmondagi bolalar komandasida chiqqan deb bilishadi. Bilmaganlar quruvchi yoki prodyuser deysiz. Sizchi? Odam soniga olingan deb bilamiz. Aka nima buni turib gapiryapti, hayron bo'lmang. Siz qurgan domla ham shunday turgan ekan do'st. Rahmat. Seni ham odam soniga olganmiz. Fenomen. Assalomu alaykum. Ha, hozir biladigan aytadi. Alaykum. Bilganlar meni qivizida osmondagi bolalar komandasida chiqqan deb bilishadi. Bilmaganlar quruvchi yoki prodyuser deb. Sizchi? Aka, siz dunyoning 8-inchi mo'jizasi bo'lsangiz kerak. Ya, ya, sakkizim oldu bu band kıtırıptı. Ya ben Dilmir Hocam'la tanışkanımdan kursam ben de bahçıydım. Dostumuz Olumjon Xudoynazarov, Qarsagiyla. Yaxşıyam tanıştırdım bu mesela tanımayı duruşu oldu. Assalamu aleyküm. Endi mavzudan uzoqlashmaylik, o'zimizni mavzumuz to'g'risida, ya'ni QVZ to'g'risida savol bermoqchiman. Mana Allohga shukr, QVZimiz kundan-kunga rivojlanyapti. Assotsiatsiyamiz tashkil etildi. Yurtboshimiz tomonidan QVZ uyi va'da qilindi. Xudo xohlasa o'sha QVZ uyiga ham ega bo'ldik. Qizlar jamoalarimiz kamayib ketdi, alohida qizlar jamoamiz chiqdi. Mana ko'ryapmiz 3-4 kundan beri sahnani sog'inib o'sha oldinlari ishtirok etgan jamoalarimiz, a'zolarimiz qaytishyapti. Demak, hammasi yaxshi. Savol. Sizningcha QVZ'ga nima yetishmayapti? Oilamizga, QVZ'ga nima yetishmayapti QVZ oilamizga? Savolni takrorlaymi? Ustoz, oxirini qaytarsangiz ham bo'ladi. Uzrligim, ta'zir qildim. Assalomu alaykum. Oxiri zo'rdi o'zi. Aha, oxiri. Demak, sizningcha QVZ oilamizga nima yetishmayapti? Ustoz, xudoga shukr, oilamiz mana kengayapti, katta bo'lyapti. Oilamizga chaqaloqda yig'isi yetishmayapti. Hamma ulapa kimga zakaz qilsak bo'ladi? Rahmat. Rahmat. Xoliq tinchlikmi o'g'il bola aylab yurib baqiryapti? Ya oilamizni bilmadimi kimgadir farosat yetishmayapti. Bormi javob variantlar? Ali oxir taqdirga tan berdi. Bahodir. Agralay. Tanishmiz. Demak, sizningcha QVZ oilasiga nima yetishmayapti? Bilganlar mana agralaypti, itni ovozini o'xshatadi deyishadi. Bilmaganlar turonda o'ynashadi deyishadi. Bavraga yetishmayapti ko'rish. Essiz. Assalomu alaykum. Avrum 79. Ma'ruf. Labay. Sizningcha QVZ oilasiga nima yetishmayapti? Endi QVZ oilasin bilmadim-ku, lekin bizning oilaga ozgina produkt yetishmayapti. Fenomen. Demak, sizningcha QVZ oilasiga nima yetishmayapti? Aka, QVZni bilmadim-u, bu bolaga nima yetishmayapti? Menimcha u bolani ko'zini qorachig'iga sig'mayapsiz siz. Mana shunaqa jiddiy javoblarimiz ham bor olam aka. Bilaman. Meniki vashiy jiddiy. Texas. Assalomu alaykum mehmonlar. Xush kelibsizlar. Demak, sizningcha sizlar endi xabardorsizlar chunki sizlarni hazilinglar bu yerda ko'p yangraydi. QVZ oilasiga nima yetishmayapti? Yaxshi redaktor. Bizim hazırlar ertaroq kelib qoyatdi da olmaga so'z. Bu tomonga qarab gapiring o'sha gapni. Yo, men yaxshi redaktor yetishmayapti bu tomon. I, chindan ham aytayin, hammasi bor. Xudo xolasa endi bo'lajakda LED ekran bo'lsa. Bo'ldi.
Hal kılamız. Doldu mu hemen? Rahmat barchaga. Ustozimiz Olimjon Xudoynazarov, rahmat. Azizlar, shu tariqa savol-javob shartiga yakun yasaymiz va jamoalarga navbatdagi shart kutayotganlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Marhamat.